Oh, uxlolmay turdim. Voy, do'stlar. Так, hozir. Oh, havoni qaranglar, jigarlar. Oh, ну hammaga salom, bolalar. Bugun sizlar bilan Sayid Game o'rtoqlar. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Kayfiyatlaring yaxshimi, do'stlar? Xullas, bugun ish qilib ferma quramiz. Да, katta ferma. Вообще katta ferma quramiz, jigarlar. Videoga like bosib, kommentariyaga o'zingizni qoldiring, jigarlar. Hozir, ну, video boshladik bo'lmasa. Так, do'stlar, bo'ldi. Заказ qilib qo'yganman. U kelishi kerak, u ham. Kelgan bo'lishi ham mumkin. Так, qaraylik. Ha, kelibdi. Да, do'stlar. Qishloqni skladiga kelibdi. Ну, так, bo'ldi. Pul karta to'langan. O'zim chiqib olib kelishim kerak, xolos uni. Так. Bo'ldi ana. Hamma narsa joyida ekan. Значит, shuni chiqib olib kelish kerak, do'stlar. Eshik. Ketdik bo'lmasam. E, nima bu? Oh, muncha bu katta. E, mana. Так, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. No, bu nima bu? A, bu attraksion, Dragon nomi. Ha, attraksionmidi bu hali Dragon? Ha, nechi puldan? 10 000 so'mdan. 10 000dan? Ha, kishi boshigami? Да, kishi boshiga. Ha, bo'ldi, hop. Masalan, do'stlar, arzon ekan 10 000. Тем более attraksion вообще maza. Oh, ferma ham o'sib ketibdi. Fermani ham tuzatish kerak. To'xtanglar. Hozir fermani ham qarab olay. Bo'lmasam keyin vaqtim bo'lmaydi. Ketmon mana shu yerdan. Mana shu yerda ekan. Ну, bolalar, o'rtoqlar, qisqa pauza bo'lib qoldi. Bo'lmasam ketdik, fermani tozalab olamiz. Так, bo'ldi. O'sib ketibdi ferma ham, anchadan beri qaraganim yo'q edi. 18ta urug' ekib chiqaylik mana ularni. Так. Bo'ldi. Bu tomonni ham tozalaymiz, yerlar. Oh, sovuq ekan-ku. Bo'ldi. Ну, bitta qolib ketdi. Bo'ldi, jigarlar. Oho, chiqqan narsalar qaranglar, masalliq. E, masalliq demay, tufi. Xotin qo'rg'onlardi. Hammasini qo'yib qo'ysak bo'ladi. Bo'ldi, sandiq ham to'lib qolibdi-yu. Tozalash kerak, kerak emaslarni. Ну, ketdik bo'lmasam, do'stlar, заказ ni olib kelish kerak. Keyin fermaga joy qidirish kerak, do'stlar. Fermaga joy. Katta joy kerak, katta. Mana. Mana kelibdi, do'stlar. Sandiqda sindiraylik bo'lmasam. Sandiqga uxladi, короче. Kim bo'lsa ham, qani, bo'ldi ana. Shuncha narsa, jigarlar, ko'ryapsizlarmi? Bitta ferma uchun-da. Ferma ham kichkinacha bo'lmaydi, jigarlar, вообще katta bo'ladi. Так, endi joy kerak, joy. Qayerga qursa bo'ladi? Mekka quraylikmi? Katta yo bet kichkinada. Bo'laveradimikan? Yo, bo'lmaydi. Ha, eskisini yana kattalashtiraylikmikan? Bittamda olib kelamiz meshketlargacha. De cho'zamiz. De mana shu yergacha, uning mana shu yergacha cho'zsak. Да, do'stlar, bo'ladi lekin ideya. Bag'ini mana shu yergacha cho'zamiz. Ну, bo'ladi чётки. Давай bo'lmasam yangilamiz fermani. Bunday qilib chiqamiz de. Так, tagiga qo'yish shart emas. Ну, qo'yib chiqaylikmikin? Qo'yib chiqaylik, ana bo'ldi. Bo'ldi ana. Так, do'stlar. Mana shunday qilsak ham bo'laveradi. Ferma ancha-muncha katta bo'ladi. Keyin o'sha mol qo'ylar ham mazza qilib yuradi mana shu yerda. Так. Mana shunday qo'yib chiqaveramiz. Loy yetamikan ish qilib? Yetsa kerak, ancha ko'p bu. Bunday qo'yib chiqamiz endi. Shuni tayi bilan qo'yiladi. Bunda aniq yetmaydi. Точно. Buni qo'yishimda. Bir qavat qo'yish kerak edi-yu, biz shuni qo'yib chiqyapmiz. Bo'laveradi. Tak. Mana. Hop, o't olamiz bu yerga. Yetmayapti. Opa. Bunday qo'yib, bunday o't olsa-chi, bunday qo'yib, o't olamizda. O'xshamayapti. Tugadi loyam. Bir stak qoldi. Bir stak yetadimi, yo'qmi? Yetmasa nima qilamiz? Katta loy yo'q. Do'konda bor edi. O'tgan safargi fermadan ortib qolgan. O'shani ishlatib yuboramiz do'stlar. Tak. Anneni chiq bo'ldi. Tak, qo'yib chiqamiz. Davom ettiramiz do'stlar. Annenim kerak. Bu cho'ta o'xshamayapti ya. Bunday qo'yib chiqamiz keyin. Zo'r takt, uning o'xshamay qoldi. Hop, daraxt ustiga ham chiqaveramiz do'stlar. Tak, loyam tugadi, salomon. Opa, manimcha bo'ldi ham. Da, bo'ldi. Chiqqani yo'qmi? Bag'da aylanamiz. Tak, bo'ldi ana. Bu tomoncha bo'ptimi? Xo'sh, bu tomon metdi. Yetmabdi demashga. Katta qo'rardik. Davay olib kelamiz unda bolalar. Baribir yetmadi. Tak. Tekinga berar, so'rayman bolalar. Loyda meni pulga sotsa bo'lmaydi. Tak, assalomu alaykum brat, yaxshimisiz, suyimsiz? Va alaykum assalom, suyimsan? Ha, yaxshi, menga loy kerak edi ana. Nima, o'tgan safargina qolgan. Oldimi? Ha, pulichi? Endi loyga pul to'lamayman-u, endi. O'zing terib oldi. Ha, bo'ldi, keyin safar tashlab ketaman. Ne, mendan pul so'raydimi bu? Kim bo'pti mendan pul so'raygani do'stlar? Bu vaqtda beraman bunga pulni. Oddiy loy-u. Tak, mana shu yerga yetsa bo'ldi, shekilli mana shu loy. Tak, mana shuni qo'yib chiqamiz. Xatoliklar juda ko'p bo'lyapti, tak bo'laveradi. Bitsa bo'ldi mana shu. Ne, payzillab. Aba. Bo'ldi. Bitta qo'ysak, mekka ham qo'yib chiqishga to'g'ri keladi, chunki loy bor. 13ta uning opa 10ta qoldi. Nima ishga yetadi degan umiddaman. Ikkita-yu mayda ham ikkita bor. 1 2 bitta yetmayapti uning. Nu bo'ldi jigarlar. Kecham tushdi-yu, yotib uxlaymiz endi. Ertaga firmani katta qilamiz. Hozir yerini ancha-muncha katta qilib qo'ydik. Endi qolganini ertaga qilamiz. Chunki kecham bo'ldi. Charchadim ham, uxlayman endi. Bo'pti, xayrli tun hammaga. Uxlab turdim. Hammaga. Ishqib, salom do'stlar. Voh, ertami muzdek suv olib tushamanda. Har doim shunaqa. Nima shunaqa qildim o'zi bilan? Oddiy shoddan tushsam bo'lardi. Nimani o'tlar tozalashimiz kerak. Bo'ldi, gullar kerak emas. Va bu xalaq qilar ekan, hisobini olamiz. Bo'ldi, давай, let's go. Yetmasa yana do'konni olamizda. Tak. Xo'sh. Qo'yib chiq. Voy. Payzilla, bilet. To'g'ri yo'ldan ham yiqilaversam endi. Men nima qaranglar. Speedrun. What? O ko'rdilaring qana tushganimi? Ну, bitta tak bo'ladi. Bakamda qorib, bunday yuramiz endi. Chekkasidan tushib ketadimi? Bezilla bila. Birsiga ham yetarkan-ku. Ketmonda chopamiz bu yerdan. Bular qanday chiqaman endi men? Bilamayman, kovlab qo'ydim. Chop bo'ladi. Qanday chiqaman endi? Ne? Payzilla. O'tinglar qani? Qo'ylar, yo'qolinglar. Men nima olib chiqay? Bolta bilan keyin o'rtani buzib tashlaymiz. Tak, bolta mana shu yerda bormidi? Yo'q ekan bu yerda. Beydachi. Bolta yo'q ekan, qo'shnidan olib chiqamanmi ya? Bitta qo'shni bor, kambag'al. Lekin hamma narsasi bor, shundan ketdim, shundan olib chiqaman. Mana u. Kambag'al bo'lsa ham nimasi zo'rda. Indamaydi u bila pulni. Umar elimi bolalar? Ya nima deyapsizlar o'zi kambag'al. Nima qilamiz Umarib? O'zimizda pul more. Bu yotibdi. Tak, eshak, opa kiramiz. Mana buni buzib chiqamiz endi. Tak, yo'qol sigir. Tak, ana yaxshi. Ancha-muncha ko'p bo'lib qoldi do'stlar, mol qo'ylarim. Kuch tegmasin. Katta ferma ham qildik mana. Oy, vapshim katta bo'lib ketdi. Endi biza eshigini qurish kerak bu chekkadan. Ne qilib? Bu chekkaga bitta eshik va bitta fakel. Eshik yoniga ikkita fakel qo'yib qo'yish kerak. Shuni aniqlaymiz. Mana fakellar bor edi. Tak, bu ikkita qo'yildi. Endi mana ikkita qo'yiladi. Opa qo'yamiz. Bu tomoniga bitta fakel. Metga, mana etga. Mana etga buni buzib tashlaymiz. Yaxshi. Bo'ldi ana do'stlar. Endi hozir mol qo'ylarga qarab qo'yish kerak. O'sha ikkovi bitta joyda turibdi-yu, bo'laversa kerak endi. Ikkovi bitta joyda tursa-yu. Yo bo'lmaymmikan? Metga qo'yib qo'yamiz qolgan narsalarni. Qani gilam endi uni. Tak, hamma narsani qo'yib qo'yamiz. Hozir kerak bo'lmaydi bizga. Instrumentlar unda turib tursin. Qo'yamiz, bo'ldi. Tak, endi menga nima kerak aytaymi? Endi nima ko'rinmayapti? Menga qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, yopinib turaveradi. Pichani bitta olamiz, ketdik endi mol qo'ylarga qaraymiz. Ancha-muncha ko'p bo'lib ketdi-yu, undan ham ko'p qilamiz bolalar. Tak, ana bo'ldimi? Baba. Urmaymanmi? Urilib ketdi. Asta, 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 asta to'polon qilmanglar bolalar, asta. Asta, asta. Asta to'polon qilmanglar bolalar, to'polon. Oh, ko'payib ketdi-yu bular payzillalar. Ma. Voy, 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 talpacha, talpacha o'g'li, talpa. Opa, mayli qo'yinglar sizlar ham. Yeyglar. Ye, urganim yo'qmi? Davay. Bola qiyla menga, bola kerak. Oy, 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 gadukchalarimicha ko'payib ketdi bu gadikchalar. Baki. Bo'ldi menimcha bular. Bo'ldani. Tak, hammaga berib chiqdik. Cha bu olsin ham. Hamma yedimi? To'xtanglar, hamma yedimi deyapman. Bu yerda muncha talpacha. Kimdir yemabdi-da shu. Bo'ldi. Yesa yuradi o'zi. Yeysan balki. Yaxshi kelding, molodsi, molodsi. O, balki. Qaysi biring yemading? Babi yediraman men. Balki o'ramila. Balki. Qani bitta qo'y. Opa, davay boshlanglar ijodni do'stlar. Do'stlar deyman, qo'ylar. Balki. Oh, bo'ladi. Qochinglar. Bo'ldi, ye, onasini yemsin. Mana buni qaranglar, ko'pligini. Вообще ko'p jigarlar. Ishlarni ham qilib bo'ldik. Bitta bo'lsa ham sakrash kerak. Вообще issiqda. Nima bunga qo'ydim o'zi? Jinni bo'lyapman. Basseynga sakrash kerak. 25 ming pul kerak. Ukam pulni olaman. Instrumentlarni qo'yib qo'yaman, ishda yuk qo'yib, bilet. Jav sandig'i to'la tozalab qo'ysa o'ladimi u ham? Tak, bo'ldi, ketdik basseynga o'g'illar. Tellab ketdim. Keyin mana yapti uchib ko'ramiz. Zo'r narsa ekan, dragon deganlari. O'ta baland ekan-ku. Tak. Okey, tushimsiz. Basseynga sakramoqchi edim-da, pulim yo'q edi. Tushib bering, bitta tushaman, chiqaman. 5000 berman senga. 5000 bitta tushib chiqaman. Ha, mayli. Bo'ldi, mana. Pulni mekka solarmi dedi mana. 5000 bitta bering menga. Bo'ldi, ana. Tushib chiqyapman. Do'stlar, bo'xti bitta tushaman. Cho'milaman men, yarim soat, 2 soat. Davay tramplinni oxir eng balandidan sakraymiz. Vah, vah, mazza. Da, itda ishlab bitta basseynga sakrashchi. Vah, do'stlar, вообще mazza, oh. Bo'ldi, ana. Chicha olmaylik endi cho'milib. Nima bunaqa qilganimni hozir bilib olasizlar pulni. Aka, aka, 10 mingmidi? Da, 10 ming. Bo'ldi, mana sandiqqa qo'yib qo'yapman 10 ming. Bitta bering. Bo'ldi, ana. Uchaveraymi? Da, uchavering. Qaysi birida uchamiz? Mana unda uchiradi shekilli. Ketdik bo'lmasam, voy, voy. Chabi baland. Kallam urib olaman hozir men unga. Yo'q. Oho, balandligini. Voy, do'stlar, вообще baland-ku bu. Yana tepaga chiqamiz ekan. Qishloq ko'rinyapti, qishloq. Mana, mana, mana qishloq. Voy, voy. Kech bo'lyapti ekan. Boshim chiroyli ko'rinar ekan bag'dan. Voy. Ya, orqaga qaytib ketdim. Voy. Mazza-yu, voy. Indamaydi, jo'ramaydi ham. Tak, voy, bitta. Kallam urib olardim hozir. Uy, yana qaytamiz ekan. Uy, yana chiqyapmiz. Ух ты. Типа вообще zo'r. Opa. Maza qildik. Zo'r ekan o'rtoqlar. Вообще, aka, zo'r narsa ekan, lekin maza qildim, rahmat. Bo'ldi, ketib turing. Bo'ldi, aka. Kecham bo'ldi do'stlar, endi uxlaymiz maza qilib. 25 mingdan cho'milib ham keldim. Dragon ham uchib keldim. Ko'ryapsizlar pulni yetishini menga ekonom qilish kerak-da. O'zim millionerman, mana qaranglar, pulni вообще ko'p. Endi baribir shifr olganim yo'q. Voh, hammaga xayrli tun jigarlar. Voh, uxlab turdim. Voh, do'stlar. Havoni qaranglar. Ну, do'stlar, videoni shu joyda tugatamiz. Ну, videoga like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Keyin fermaga ham 1 dan 10 gacha baho bering. Qaranglar, ko'pligini sekinlar maza qilib yuribdi-ku. Ну, o'shaning uchun 1 dan 10 gacha baho bering unga ham. Ну, Mekka attraksion ham qo'shilibdi. Unga ham nimadir o'z onang tushib ketdim. O'z fikringizni bildirasiz degan umiddaman deganlar. Ну, hammaga xayr do'stlar.